تتكرر هذه إن شاء الله. خب دمك حضرت علي رضي الله عنه قلنجان ظلم عقبته ده آخرده سيقسك جرقلر و اطرافلره ده sahobalarga, haq yo'lda turgan musulmonlarga, payg'ambar alayhissalotu vassalomning manhajini mahkam ushlagan musulmonlarga xavorijlar qurolli hujumlarni qilishgan. U qurolli hujumlar oqibatida musulmonlar xavfda, xatarda qolib ketishgan. Shuning uchun suiqasd uyushtirilgandan keyin Ali radhiyallohu anhu shahid bo'lganlaridan keyin muborak jasadlarini qayerga ko'mishlikni maslahat qilishgan, hech kimga bildirmaslikni. Nimaga? Agar bilsa, u xavorijlar qabrni kavlab bo'lsa ham Hazrat Ali'ning muborak jasadlarini olib, unga ham zarar yetkazish uchun harakat qilishgan edi. Buni bilishardi sahobalar, shuning uchun berkitishgan. Berkitishgan mana shu sababdan Hazrat Ali'ning qabrlari qayerda ekanligini hech kim bilmaydi. Mana shu sababdan. Rahmat ustoz, tushunali. Keyin yana bir iltimosim bor edi ustoz. Xo'p. Ulug' kunlarda turibmiz, mana hammamizga ma'lum. Ustoz bir duo qilsangiz, mazlum dindoshlarimiz, Falastindagi, Uyg'uristondagi va boshqa mazlum dindoshlarimiz haqiga birgalikda duo qilib bersangiz. İnşallah, har doim duo qilamiz inshaalloh. Suhbatda oxirida ham duo qilamiz. Salomat bo'ling. Xo'p. Rahmat. Umida mu'minim degan profil. Mikrofonni bosib gapirasiz. Umida mu'minim. Va alaykum assalom rahmatulloh. Rahmat, salomat. Agar savolim sizga nisbatan hurmatsizlik bo'lsa, oldinni uzr so'rayman. Bir masalani aniqlik kiritib olmoqchi edim. Xo'p. Misol uchun, tasavvuriy zamonaviy ilm yuzasidan birortasiga kimidir nomidan, kimidir muallifligi nomidan chiqib yozib bersa va ushbu kitobga haq olsa, bu olingan haq halol va halol emasmi, shu masalaga aniqlik kiritishga yordam bersangiz. И o'sha odam nima deydi, yozdirgan kitobi bo'yicha nima ham oladi kelgusida daromad. Xo'p, uni uchun emas, yozgan odam uchun olingan mablag' masalasi birinchi savol. İkinci savolim ayollar bilan bog'liq. Misol uchun shunaqa ayollar bor, o'zim amaliyotda ko'rganimni aytyapman, umuman turmushga chiqmaganlari ham bor yoki 5-6 oy turmush qurib vafot etganlari bor. Mana shunaqangi ayollarni taqdiri bilan bog'liq oxiratda, masalan jannatga kirish masalasi, er rozi bo'lsa kiradi degan ta'limot bor bu islom kitobida. Bu ayollarni oxirat masalasi haqida ma'lumot bersangiz. Masalan, ajrashib ketgan deylik, boshqasiga uylangan u erkak, u ayol endi o'zi yuribdi yolg'iz va vafot etdi. Tushunarli. Tushunarli. Xo'p. Kitob tarjima qilish, kitobni birinchi masalasi xalq uchun manfaatli bo'lgan kitobni tarjima qilish mavzusini aytaman. Agar xalqqa zararli kitob bo'ladigan bo'lsa, uni tarjima qildirgan ham, tarjima qilgan ham, unga mablag' to'lagan ham hammasi bitta qopga tushadi. Masalan, tarjima emas. Yozish, kitob yozish. Kimdir nomidan, misol uchun olaylik, Sarvar muallif bo'ladi. Kamol yozyapti deylik. Tushundim. Hozir o'sha oxirigacha aytamiz. Misol uchun tarjima deng yoki siz aytayotgandek kitob yozdirsa. Kitobning avvalo xalq uchun
millat uchun foydali ekanligi birinchi planda turishi kerak. Foydali bo'lsa, keyin masalani ikkinchisiga o'tiradi. Foydali bo'lmasa, unda aytayotganimdek, kitob yozdiradimi, tarjima qiladimi, nima qilishdan qat'i nazar, u iqtiboslarni to'playdimi, xalq uchun zararli bo'ladigan bo'lsa, kim ishtirok etsa, kim uni tarqatsa va hatto hozirgi ijtimoiy tarmoqlarda kimdir o'sha kitobga like bossa ham qiyomatda javob beradi. Bitta misol, masalan, Noah Harari degan odamning kitobini tarjima qilishdi, Sapiens degan kitobni. Va buni tarqatishdi. Va buni shunga pul tikkanlar, boshqa narsa qilganlar bor. Shuni maqtaganlar bor. Dini bilan uncha qiziqmaydigan, o'zini svetskiy odam deb o'ylaydiganlarga biz gapimiz yo'q. Lekin dini diyonati uni tashvishga soladigan musulmonlar bo'lsa, bunday razolatdan uzoq turish kerak. Xalqni ongini zaharlaydigan narsalardan shariat qaytaradi. Masalan, mas qiluvchi moddalardan shariat qaytaradi. Nima uchun? U aqlni buzganligi uchun. Xuddi shuni singari insonni aqlini buzadigan radikal qarashlar, jinoyatga targ'ib qiluvchi kitoblar, ulardan ham shariat qaytaradi. Qaytaradi. Hatto muhasibiy degan kishi aytganlar, o'sha mutazilalarga yoki jabariylarga qarshi raddiya yozarkansan, ularni matnini keltirishing ham joiz emas deydi. Endi biroz mubolag'a qiladi bular. Nimaga? Chunki ularni fikrlarini yozganingda odam o'qib turib shubhaga tushadimi? Mutaxassis bo'lmagan odam o'qisa shubhaga tushadimi? Demak, unga sen javobgar bo'lib qolasan. Shuning uchun mana shu narsalardan kelib chiqib aytamiz biz. Ateistlarning guruhiga ilmi yo'q odam aniq maqsadsiz ravishda kirishligi joiz emas. Musulmon odamga joiz emas. Nimaga ta'sirlanadi? Endi kitob foydaligu, endi kimdir yozib mualliflikni boshqaga beradi. Joizmi bu desa, bu joyda yolg'on bor. U muallif masu, boshqaning kitobi uni nomiga bo'layapti-yu. Xalqni manfaatiga xizmat qiladigan bo'lsa, yozgan odam menga mualliflik kerak emas desa, buni taqiyya ma'nosida ulamolar joiz deydi. Taqiyya nima? Yozgan odamni jamoatda ko'pchilik tanimaydi, misol uchun. Yoki tanisa ham unga nisbatan yaxshi fikr shakllanmagan. Boshqa bir odamni nomidan foydalanib, xalqqa foydali kitob bo'lganligi uchun yozib, uni nomidan chiqarishlikka ijozat beradi. Nimaga? Xalq foydalanadi. Xalq foydalangani uchun ba'zi narsalardan voz kechish mumkin. Bitta odamning zararidan zimmaga olib, xalqni manfaatiga ijozat bor. Masalan, deylik, bir mahallaga o't ketdi. Mahalla uy o'tib ketyapti yong'in. Nima qilinadi desa, ikkita uyni buzib tashaladi. Ikkita uyni sohibiga nisbatan zarar, lekin butun mahallani saqlab qolinadi. O'sha joyga kelganda to'xtaydi yong'in. Bunga ijozat beradi. Mana shunga o'xshagan narsa, bir kishining nomidan yozish, u o'shandan keyin foyda oladimi, boshqami? Xalq foydalanishligi asos. Bitta ajoyib misol bor. Alhantora Sog'uniy rahimahulloh ham qo'mondan bo'lgan, ham tarixni, ham aqidani, ham fiqhni, islom adabiyotini zo'r bilgan. Shu bilan birga tibbiyotni ham juda yaxshi bilgan inson bo'lgan. Shu kishini oldilariga bir odam kelib 300 varaqlik qanaqadir tibbiyotga oid forsiy bir kitobni olib keladi. Shuni tarjima qilib bering deb. U kishi olib tarjima qiladilar. Tarjima qilganlaridan keyin haligi odam ketdi. Endi bu kishi Stalin tomonidan olib kelib uy qamog'iga qamab qo'yilgan. Stalinni nazoratda turgan odam. Bu kishining nomidan zotan kitob chiqishi amri mahol u paytlarda. Boshqa bir professor kelib, o'sha professor bo'lgan keyin shu kitobdan forsiy kitobni tarjima qilib o'zini nomidan chiqaradi. Chiqarganda o'g'illari, adashmasam, o'g'illari kimdir kelib, dada deydi, falonchi kitob bor edi-yu, ha, o'sha kitobni falonchi o'zini nomidan chiqarib yuboribdi deydi. Deganda Alixon to'g'ri ajoyib gap gapirgan, tarixiy gap shu. Chiqibdimi kitob deydi. Ha desa, alhamdulillahi robbil alamin. Xalq foydalanadi-yu. Nomi qo'y deganlar. Mana shunga o'xshagan fidokorlik yuzasidan bo'lsa zarari yo'q. Bir ikki so'm pulini olsa zarari yo'q qilgan xizmatiga. Xalq foydalansin-da.
Demek bu da nimeyken birinci plandaki iş, kitap halka faydalı bulsun. Kitap halka faydalı buluşligi birinci maksat. Onu bir yolda kılınadigen hizmette koldan kigençe, insaf dairesi de, her kim uzunu hizmet hissesini alsın de, lekin bu cahide kirişu asası da palancının namıdan çıkarayılık deyip, halka faydasını am umumi kılıçlıkke hareket kılınsa zararı yok. Çün deyiz mi?